Alhamdulillah, do'stlar, qaranglar, Allohim menga ham o'z baytini ko'rishga musharraf ayladi, do'stlar. O'z baytini ushlashga musharraf ayladi, do'stlar. Yo'lda menga yaxshilik qilganlarga, hammaga, kuzatganlarga, yomon ko'rganlarga ham ilohim Allohim o'z uyiga chaqirsin. O'z baytini ushlashga musharraf aylasin, do'stlar. Endi ko'pchilik aytyapti, endi nima qilasiz, siz video qo'ymasangiz zerikib qolamiz deyapti. Do'stlar, qaranglar. Shu yerlarda bir niyat qildim. Xolis shu videoni kommentiga kim bilan ko'rishishimni yozinglar. Inshaalloh shu yerlarda niyat qilib, o'sha inson bilan ko'rishib, o'z yurtimga, o'z O'zbekiston vatanimga chaqirishga harakat qilaman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, dunyo mashhurimi? Kommentga belgilab ketinglar. Inshaalloh Allohning uyida mana niyat qilaman. Kim ko'p yozilsa, o'sha odam bilan ko'rishaman. Inshaalloh, do'stlar. Endi bu yog'iga, do'stlar, kam videolar chiqadi. To'g'ri, men sizlarga o'rganib qoldim, sizlar menga o'rganib qoldilaring. Endi bu yog'iga sizlarni yuzlarini yerga qaratmayman. Vatanimda, O'zbekiston vatanimda, yurtboshimni, ota-onamni yuzini yerga qaratmayman. Bundan keyin yanada ko'proq cho'qqilarga, marralarga erishishga harakat qilaman. Allohning rizoligini olish birinchi o'rinda. Ota-onani rozi qilish birinchi o'rinda.